Hey, miya. Nima deysan? Ichimda qandaydir g'alati narsa borga o'xshaydi. Bu to'g'ri. Hozir to'xta. Himoyachilarimizni chaqiraman. Aha. Yaxshi. Xo'p, menda yangilik bor. Biz uni himoya qilishimiz kerak, chunki bu chaqaloq. O, chaqaloq. Yoqimtoyligini qara. Manga judayam ko'p gormonlar kelyapti. Doktor Barlini yurgizishga erinayapman, to'g'risi. O'zimni g'alati his qilyapman. Bu ovqatlar chiqib ketgudek turibdi-da. U Vahima qilmanglar. Ushlab turmasdan chiqarib yuboringlar. Yana hammasi o'z iziga tushadi. Ikkinchi trimestr. Voy, oshna, sal surilsang-chi, bizga ozgina joy kerak. Nafas olish qiyin bo'lib Mana ketdi-yu. emas, bolalar, chaqaloq. Bu chaqaloq juda ko'p narsa so'rayapti. Men qon hajmini va qizil qon hujayralari sonini oshiraman. Ey miya, bizga temir kerak, judayam. Yo'q, berolmayman. Temir yo'q. Chaqalog'imiz hammasini yeb bitirdi. Yo Xudo, bu hamma qonni haydab berishni o'zi bo'ladimi? Voy, vengriyalarni qismaslikni iloji bormi? Bo'lmasa hammamiz muammoni tagida qolamiz. Qornim ochdi, bolalar. Menga go'sht. Nyam, nyam, nyam. Onamga esa suyagi. Oh, maza. Ups, ushlab qololmadim. Bunaqa tiqilinchda tutishni imkoni bo'lmayapti. Uchinchi trimestr. Voy, voy, bu yerda yashash mumkin emas. Men ochman, lekin to'g'ri his qilyapman. Ey, xayringni bergurlar, tomirimni ezma. Boshim aylanyapti, nima balo. Ortiq chidolmayman, o'lib qolaman hozir. Shoshmanglar. Bu nimasi bo'ldi? Pastga tushayotganga o'xshayapti. Xo'sh, do'stlarim, meni vaqtim keldi. E'tibor uchun katta rahmat. Endi men borib onamni tashqarida joniga tegaman. Ko'rishguncha. Oh, Xudoyim, nihoyat. Keng joy bo'lishi yaxshi-da, baribir. Bexijolat ushlab turish ham, tinimsiz ishlashni ham keragi yo'q. Qanday go'zal, a? Hey, miya! Oldingi safar ichimda g'alati narsa bo'lgani esingdami? Ha, nimaga edi? Yana bittasi paydo bo'ldi. No!